Assalomu alaykum yurtdoshlar. Qashqadaryo Yakkabog' tumanidagi Agrotexnik do'konimizdan Mustang firmasidan Muraymizani mana shu akamizdan sotib olgan, qilgan mana ishlari. Mana tomlarini vashishi chiroyli qo'rgan, mana bort qo'shimcha bort qilgan, Kakutta Labo variant bo'layapti. Mana Mustang Labo variant. Valla bunu hali hiç kim bunaqa idea qilib o'ylab topishmagan. Bu birinchisi. Endi akamiz aytayapti, akamiz. Mana bu yerdan bitta Labo ichirib olamiz. Va komfort bo'ladi kabina. Kabinali. Tak mana bu yoqdan chiroq olib. Kabina qilib va shu udar qilib olishyapti. O'zini asli mana, o'zini asli bordi mana bundaqasi bo'ladi mana. Bu yog'ini akamiz qo'shtiryapti mana. Bundan pasi o'ziniki zavodskoy bu yog'i. Mana. Yaxshi komfort qilyapti, qiladiganlar qilyapti. Olganlariga bir oy bo'ldi. Mana qilgan o'zgartirishlar birdan dokument qilib olyapti mana shu holatda.